Assalomu alaykum, obunachilar. Assalomu alaykum, газоблок da quraman deb yurgan akalar, ukalar. Hammalaringga assalomu alaykum. Bugungi kungi 11 fevral 2026 yil. Xo'p, скидка larimiz davom etyapti. 15gacha deb qo'yganmiz, 15 fevralgacha. Скидка lar davom etyapti. Xo'p. Mana полистроблок lar ko'rishinglar mumkin. Holatlari идеальный. Полистроблок larimiz 22 ming so'mdan Farg'ona bo'ylab доставка si ichida, 22 ming so'mdan uylaringga yetib boradi. Xo'p. Bu yoqda esa газоблок lar 17 ming so'mdan Farg'ona ichi доставка si bilan qilib qo'yganmiz 15gacha. Уже bular ham sotib bo'lindi. Endi заказ ga qo'yyapmiz. Va'da sezon ham boshlanib qoldi. 15gacha заказ qilsalaring, 17 ming so'mdan olib borib beramiz. Lekin bu уже 15dan keyin 18 ming so'mdan kam sotilmaydi. Nimagaki, уже tayyorlari sotilib bo'lindi, ertaga yuklanadi. Bu yoqda yana bir 5-600 tasi заказ olinib bo'lingan. Endi 15gacha заказ qilishga ulgurib bo'lsalaring, 17 ming so'mdan 20 kun tayyor bo'ladimi, oyni oxiriga tayyor bo'ladimi, o'sha narxdan olib borib beramiz. Holatlarni ko'rib turibsizlar. 600 markada chiqadi газоблок lar. Bunaqa haligi 15 ming, 16 ming, 16,5 mingdan vodiy bo'ylab доставка si deyishyapti. Unaqa газоблок lardan bas. Kilolari ham rosa quriganda 25 kilo chiqyapti. 20 kilolikdan bas. O'tgan yilgi quyganlarimiz shu 20, 21 kilo chiqardi quriganlari. Hozir mana shular ham 10 kun, 15 kun bo'lgan, 95% qurigan, kilolari 25 kilo tiniq chiqyapti. Miq bitta qoqqanda ushlaydi, ikkinchi o'sha joyga qoqilsa, ushlamaydi miq. Anker tushirib, чётко ushlaveradi. Размер lari o'ta ham идеальный, birga bir chiqaveradi, размер olib qochmaydi hech qanaqasiga. Mana bu yoqda ham o'sha 700 dan 800 ta qolganda tayyora. Shularni ertaga yuklab yuboramiz, xudo xohlasa. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxlarini aytdik. Полистроблок 22 ming so'm, газоблок 17 ming so'mdan Farg'ona bo'ylab доставка si ichida. Boshqa viloyatlarga kelishamiz. Sharxonga jo'natib berdik. 1300 ta 17,5 ming so'mdan tushdi. Agar joyidan olsalaring, ko'ramiz. O'zlaringda texnika bo'lsa. Lekin Farg'ona ichi 17 ming so'mdan доставка qilib beramiz, aniq. 15gacha заказ qilganlarga. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p. Yana bitta ma'lumot. Mana shu газоблок lar 600 markada chiqyapti deyapman. Автоклавный da bir donasini olib kelib yoki bo'lagini olib kelib, bemalol solishtirib olaverasizlar. 85%, 90% birga bir avtoklav bilan. Qattiqligi bo'yicha ham, размер i kerak bo'lsa, undan yaxshi. Bemalol ekranda nomer qo'yib qo'yamiz. Og'zaki ham aytib o'taman. 93 898 79 79. Ikkinchi nomerimiz o'zimniki 93 080 23 30. Shu nomerlarga aloqaga chiqib, заказ qilib qo'yaverasizlar. Заклад asosida ishlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bu yoqdagi o'sha sexlarimiz 24 talik qolibdi. 30 minglik, 30 ming dollarlik texnologiyada ishlar chiqadi. Va bu yoqda полистроблок lar. Xo'p, kaustik soda, ximikatlar, boshqa balo газоблок ka oid nima bo'lsa topiladi bizda. Apparatini ham o'zimiz chiqaramiz, o'sha liniyasini ham 100 ming dollargacha bo'lgan ximikatlarni ham o'zimiz sotamiz. Газоблок ka oid ninasidan ipigacha deydimi, shunaqa. Bemalol aloqaga chiqib so'rab, ma'lumot olishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.